Bu xotin saniki, onangniki emas. Bu sani nikohingda turibdi. San ikki dunyoda javob berasan. Bu kelin, bu qiz sani tufayli mana shu xonadonga kelgan. Yashaydigan san. Nima qildi? Nima aybi bor? Zino qildimi? Birovni to'shagida ushlab oldingmi? Yo'q. O'g'irlik qildimi? Qo'liga kirayotganmi? Topganingni otasiga, onasiga tashlayaptimi? Yo'q. Nima jinoyat qildi? Nima uchun onang hayda deyapti, san haydashga tayyorsan? Axir san buni bilasan-ku. Nimaga haydaysan? Haydama, yashasan. Ha, man endi erkakman. Erkak bo'lganimdan keyin bitta gapiraman, tupurgan tupugimni qaytib olmayman deydi. Aytdim, san kasofat, o'zingkimi tupuging nima bo'lar dedim. Kimsan, bir mahallada ja obro'li odammisan san, bir ja e'tiborli odammisanki san, bir o'zingni ja osmonga chiqarib qo'y farishtaday qilib. Nima bo'ldimi dedim. Birovi shuncha haligi qizi, katta qilgan qizi bo'lib, pufsasini tashlayverasanmi san dedim.